Bunaqa sovg'a точно любой odamga yoqadi. Yangi Pro 3 Premium va yoniga 4 ta sovg'a. Ko'rinishi, tovushi, mikrofoni hammasi original bilan birga bir. Hatto seriya raqam tekshirganingizda ham original chiqadi. Korobkasi og'ir, sifatli kartondan, ichida to'liq instruksiyasi ham bor. Himoya paketi ham gravirovkali. Bunaqa detallar arzon nusxalarda bo'lmaydi. Keysi o'zida va ichida gravirovkalar, Type-C zaryadka, kuchli magnitlar va sifatli og'ir korpus. Komplektida 4 ta silikon насадка turli o'lchamda va beshinchisi naushnikni o'zida. Hatto setkalari ham originalli. Насадка larni bemalol almashtirsa bo'ladi, любой quloqga to'g'ri tushadi. Беспроводной zaryadka ishlaydi, iPhone'da original animatsiya chiqadi. Har bir quloqning zaryadkasi alohida ko'rsatadi. ANC funksiya zo'r ishlaydi. Androidda 3 soniya bossalar yoqiladi. Bizani versiya birga bir premium hisoblanadi. Barcha настройка lari bor va серийный nomerlar originaldek almashadi. Komplektida 4 ta sovg'a bo'lib, birinchisi 20 vatli originalga o'xshagan adapter, 1 metrli Type-C sim, silikon g'ilof va shokolad sovg'aga. Yoniga 18 oylik real garantiya talon qo'shib beramiz. Agar sifat muhim bo'lsa, Shopland tanlang.